Qilib ishni boshlaymiz-da, do'stim. O'zi mana bu yerga darvoza qo'yish kerak. O'zi ikkalamiz qo'llaringizga keladimi? E, Azamat, kimni o'ylayapti bizadda? E. Aha, usto bizda, e, oyog'imizdan ham keladi, e. Bo'ldi, bo'lmasa ichkariga darvoza turibdi. Kamchiliklar bo'lsa, o'zim olib kelib beraman. Ha. Ishni boshlayveringizlar. Bo'ldi, tamom. Osib qo'yamiz. Xo'p. Azamat, bitta yonbo'chcha quymadan Ketadigan. Zo'r bo'ladi-da. Ha, boshlaydik qani ishni. Usta buva, nima qilyapsiz? Shashlik pishiryapman, ko'rmayapsanmi? Nima qilyapsan, unga o'xshayman. Ha, buni chapib qo'ygan-ku siz mana bu elektrodni. Mana bu turish qiladi-da mana. Usta buva, Ha. bu tokka tiqilmagan-ku. Tokka tiqilmagan ha u tomoni. Yo'q. A tiqda, qara, kalla kallang ishlamaydi, qara. A tiq. Bu odam usta tormiz emas, usta ku. Usta buva, ko'z tegmasin, lekin zo'r quribsizlar, ha? Ha, endi 30 yillik stajda jo'ra. Shoshma. A nima usta buva, bu tomoni kirib ketgan, a bu tomoni chiqib